hurmatli podpischiklar. Mana bu yerda TTZ traktorlar ham bor. TTZ 812 traktori. Bu 4 silindrli traktor bo'lib, buni faqat kabinasi O'zbekistonniki, boshqa hammasi motor, xadavoy, balonlar hammasi Belarus traktori. 100% Belarus desa ham bo'ladi. Unda faqat kabina qo'yilgan O'zbekistonda TTZ. Atak lekin bu chista Belarus traktori. Mana ko'rishlaring mumkin. O'sha qadrdon Belarus traktorlar. Xadavoy ham, zadni most ham, sergi, pergilar hammasi. Двигатель Saxon traktorining двигатели. Xo'sh, bu traktorimiz $241,600,000. Bu yarim pulni to'lab, yarmini 1 yil ichida foizsiz to'lash mumkin. Undan tashqari bu TTZ traktorlarda 15%lik subsidiya bor. Subsidiyani davlat to'lab beradi. Bu degani 15%ni davlat to'laydi agar siz xarid qilsangiz. Mana shunday traktorlar mana ko'rishingiz mumkin. Motor qismini 100% Saxon traktori MTZ. Faqat kabinasi O'zbekistonda qo'yilgani uchun TTZ bu savmesni, lekin hamma joyi MTZ Belarus traktori bu. Передний ведущий, mana карданлар бор. Radiatorlik MTZ 80 traktori xuddi o'shani o'zi, faqat modernizirovani qilib chiqarilgan. O'zbekiston bilan savmesini, kabinasi, kapotlar O'zbekistonda qilingan. O'sha uchun TTZ. Ataylikin bu Belarus MTZ traktorini xuddi o'zi.